Ertangi ob-havo ma'lumoti bilan tanishing. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, video ostiga bir like va notifikatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizning barcha viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yomg'ir yog'adi. Ayrim joylarda kuchli bo'ladi, momaqaliroq bo'lishi mumkin. Shamol shartdan 7-12 ms tezlikda esadi. Harorat kechasi 18-23 daraja, kunduzi 31-36 daraja issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.